Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Nachuk Gaming. Shu bugungi videorolikimizda Monik ilovasidan registratsiya qilgani uchun 20 000 so'm bonus pul olishni o'rgataman. Bu Monik ilovasi Ipak yo'li bank tomonidan ishlab chiqarilgan, ya'ni Ipak yo'li bank nimasida asos soladi. Короче, registratsiya qilib, sizlarga 20 000 so'm olishni o'rgataman. Monik ilovasini короче, registratsiya qilish uchun mani Telegram kanalimga o'tasizlar. Telegram kanalim boyagidek Nachuk Boy Gaming. Video описания si bilan kommentariyada Telegram kanalimni ссылка sini qoldiraman. O'tib, mana shu havolaga bosib ro'yxatdan o'tasizlar. Agar havola orqali kirmasanglar, sizlarga bonus bermaydi. Mani qo'shnim, do'stim, короче, qo'shni do'stim havolaga bosgan, lekin shartni to'liq bajarmagan. Короче, havolaga bosib ilovani yuklab olish kerak. Yuklab olgandan keyin yana havolaga bosib registratsiya qilish kerak. Mani tanishim, o'rtog'im, qo'shnim esa havolaga bosib ilovani yuklab olib, to'g'ri ilovadan registratsiya qilgan. Shuning uchun unga bonus bermagan. Bonusni shu olish uchun aytganimdek qilasizlar. Ссылка ga bosib yuklab olasizlar. Yuklab olgandan keyin yana ссылка ga bosib registratsiya qilasizlar. Hozir mana yuklab olingan, ссылка ga bosaman. To'g'ri kirib ketadi. Mana bu yerda ro'yxatdan o'tish knopkasi bor. Mana ro'yxatdan o'tish knopkasiga bosasizlar. Keyin bu yerga nomeringizlarni yozasizlar. Hozir man bu yoqqa qarab turay. Короче, SMS kod keladi. SMS kodni ham yozasizlar, o'zi yozilib ketadi. Keyin pin kod yozasizlar. Pin kod yozsanglar, sizlarga bonus, sizlarga, короче, SMS kodni yozgandan keyin pasport ma'lumotlaringizga kirib identifikatsiyadan o'tasizlar. Identifikatsiyadan o'tgandan keyin ilovaga pin kod qo'yasizlar. Pin kodni yozib ilovaga kirasizlar. Mana ilovada mana o'zim pul yechib kelganman. Mana bu yerda mana tushgan pullar bor. Yechib olganlarim. Mana 140 000, 80 000 yechib olganman. Jami to'plagan pullarimni hozir ko'rsataman. Hozir balansda 100 000 bor. Jami 700 000 so'm pul ishlaganman. Sizlar ham do'stlaringizni taklif qilib, havola orqali, mana bu yerda havola bo'ladi. Havolada taklif qilib, har bitta do'stingiz uchun 20 000 so'm ishlaysizlar. Mani ссылка mdan kirganlaringiz uchun ham 20 000 so'm beradi. Короче, pulni olgan nima qilgandan keyin kartaga o'tkazish knopkasini bosasizlar. Keyin bu yerga pul miqdorini yozasizlar. Men 50 000 so'm yechib olaman hozircha. Mana bonus yo'lda. Tayyorni bosamiz. Mana bu yerda Monik ilovasini o'zini virtualniy kartasi bo'ladi. Sizlar bonus hisobingizdagi pulni kartaga o'tkazma qilganlaringizda Monikni o'zini Visa kartasiga tushadi. Visa kartasiga tushgandan keyin mana tushdi. Pul o'tkazish knopkasini bosasizlar. Pul o'tkazish knopkasi. Keyin bu yerga karta nomerlaringizni yozasizlar. Men hozir yozib qo'yganman. Mana avvaldan turgan, короче, 50 000 so'm o'tkazamiz. Hozir men sizlarga birinchi kartamda necha ming so'm turganini ko'rsatib olay. Keyin tushmadi. Unaqa-bunaqa aldamchi ekan deb. Mana do'stlaringiz taklif qilsanglar, mana shunaqa 20 000 so'm bonus beradi. И mani havolam orqali o'tsanglar ham sizlarga 20 000 so'm bonus beradi. Havolam orqali o'tinglar agar o'zlaringiz 20 000 so'm ishlamoqchi bo'lsanglar. Hozir ko'rsataman. Mana shu ovoz menga yoqib qoldi. Sababi har safar pul tushganda do'stlarim qo'shganimda miau deb keladi. Mana hozir sizlarga ko'rsatib o'tay. Tushgan pullarni 80 000 yechib olganim bor edi. Hozir 80 000, 140 000. Hozir shuni hammasini ko'rsataman, nechanchi sanada yechib olganim. Короче, hozir ishlasin, internet yaxshi ishlamayapti. Deyishiladi. Короче, hozir ko'rsataman. Qaniydi? 80 ming. Mana 140 ming boyagi ilovada ham yechib olganman. Soat 17:00 da. 17:00 da mana Monixdan manga tushgan. Mana Monix deb yozilgan 140 ming so'm Monixdan tushgan. Hozir yechib olgan sanamni ham ko'rsataman sizlarga. Ishonmayotganlar uchun 140 ming so'm mana. Mana bonus chiqarish, короче, mana 17:00, salkam 17:00 ga yaqin Qimatli Ishnazarov kartaga chiqarilgan. 12 minut задержка bo'lgan. 2 minut задержка 140 ming so'm mani kartamga tushgan mana. Hozir 17:00 da mana 2 minut задержка bilan Monix ilovasidan tushgan mana Monix. Ishonmayotganlar uchun ko'rsatib berdim. Hozir kartamga pul yechib, sizlarga tushganini ko'rsataman hozir. Mana hozir mana bu kartamda 420 ming so'm bor. Faqat mana shu kartamga chiqarib olyapman Monixdagi. Ha, aytgancha bu hech qanday qimor emas, безопасный, halol ishlaysizlar. Faqat shu registratsiya qilasizlar. Bu ham esinglarda bo'lsa, agar eshitgan bo'lsanglar, Uzum bank karta zakaz qilganlar uchun 40 ming so'm bonus bergandi. Bu ham xuddi shunaqa. Xullas, mana 420 ming so'm pul turibdi. Hozir yechib olganimdan keyin, kartaga o'tkazganimdan keyin mana bonusdagini mana bu yerga o'tkazdim. Endi narigi kartamga 50 ming so'm pulni o'tkazamiz. Mana kartaga ketyapti. O'tkazma ketdi, tayyor. 120 ming so'm edi. Mana o'tkazma ketdi, miau. Уже yechib oldi, уже pul ham tushdi menga. 420 ming edi. Hozir ko'ramiz. O, mana pul tushdi. Qani? 50 ming so'm tushdi mana. Jigarlar. 470 ming so'm. Ko'z oldinglarda sizlardan pul yechib ko'rsatdim. Xullas, shunaqa qilib registratsiya qilasizlar. Video boshida ko'rsatganimdek, Telegram kanalimni ссылка sini mana shu video tagida va kommentariyada yozib qoldiraman. Kanalimga o'tib, ссылка ni bosib, havolaga bosib, ilovani yuklab olib, ilovani yuklab olgandan keyin yana ustidan bosib registratsiya qilasizlar, keyin sizlar ham pul ishlayverasizlar. Mana hozir ko'zinglarni oldida pulni yechib olib ko'rsatib berdim. 420 ming so'm. Boya 420 ming so'm edi, hozir 470 ming so'm bo'ldi. Yana kelaveradi, xullas ishlayverasizlar pullarni shaqirdatib. 2 kunlik natijam bu, 2 kunlik. Xullas hammaga omad, sizlar ham pullarni bosaverasizlar. Eng asosiysi halol и ishonchli. Hozir men sizlarga Ipak yo'lini nimasini ham isbotlab beray, безопасный Ipak yo'li ekanligini. Agar havola orqali kirmasanglar, aytib qo'yay, sizlarga bonus bermaydi. Har doim havola orqali kiringlar. Mana Play Marketga Munich deb yozsak ham, mana JSQB Ipak yo'li bank tomonidan ishlab chiqarilgan. Keyin Ipak yo'lini o'ziga kirsak ham, mana Ipak yo'li, JSBK Ipak yo'li. Bu безопасный jigarlar, mana bu yerda ma'lumotlari ham bor. Marketing Ipak yo'li bank. Bu Ipak yo'li bank tomonidan asos solingan loyiha. Xullas, sizlar ham pul ishlayverasizlar, bosaverasizlar jigarlar. Kanalga o'tib, havolaga bosib, registratsiya qilasizlar. Hammaga rahmat.